Assalomu alaykum, Yarmarka avtosavdoni подписчик lari. Bugun 29 dekabr. Sizlarga bugun, xudo xohlasa, Nexia qo'yib qaramiz. 2015 yil lyuks konditsioner yurgani 218 ming yurgan. Mashinamiz yo'l bolarasi, u yerga nozrak краска lari bor. Yana to'rtta so'mmi zo'ra? Bu aksiyaga 55 million qo'yib berdim buni. 55 million. Ava. Yarmarka avtosavdo подписчик lar uchun kelishib qo'ymaysanmi buni? Qo'yaman. Necha so'm qaytasan endi buni? Chasama qo'yib bering zo'ra. Yarmarka avtosavdo подписчик lar uchun 50 ga qo'shimiz zo'ra. Yo'q, 50 ga to'g'ri kelmaydi. Qo'y, to'g'ri getirib qo'y shuni 50 ga. 52 million qo'yib beraman zo'ra. Oling yine. Do'stlar, kelasiz, mashin zo'r. Состояние si ham законный mashin. Bunda ayna Spark bor. Cobaltlar bor, ayna paket. Kelaverasizlar. Damazlar bor, xudo xohlasa sizlarga yaxshi narxlarda, zo'r baholarda chiqarib beradi zo'r ayni. Kelaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.